Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Dalas Shomurodov YouTube kanali. Jigarlar, bugungi videoda biz sizlar bilan Dalas yangiliklari Imonov akamiz bilan birga Dalas o'ynab ko'ramiz. O'yin juda katta hisob bilan bo'ladi. Bunday bo'lishi aniq, chunki Imonov akamizning akkauntlari ham kuchli, o'zining ham tajribasi yaxshi. Mana futbolchilarimizning energiyalarini to'ldirib olamiz. Sizlar shungacha kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar jigarlar. Haaland va Rafinhani tushirmasdan turamiz, keyin tushiramiz. Ikkinchi taymda mana kodlarni yozib olamiz. 0299 deb kelishib oldik. Mana Darosiyerni bosamiz va yozishimiz bilan akamiz kirayotgan bo'ladi. Mana ajoyib akkaunt. Menda Neymar yo'q, masalan, Champions playerlar yo'q. Akkaunti juda kuchli akamizni. Mana qo'l berishib olyapmiz. Imonov Dalas yangiliklari. Haqiqiy o'zini akkauntlari men Valverdedan berdim va Vinicius bilan qanotdan qanotga pas, Messi, Bellingham bilan corner kick. Iglovoy bo'ldi. Messi turgan ekan, Bellingham bilan uгoldan beramiz. Mana berdik, ko'tarib berdik. Bappe foydalana olmadi. Bappe bizga berib qo'ydi bilmasdan. Bappe Viniga berdi. Vini nima qilib qo'ydi? Vini o'tib ketdi bu yerda o'zi. Va zarba va gol. Qo'l berishib olyapmiz. Akamiz ham qo'l berishyapti. Jigarlar, bizning tanga va olmos xizmatlarimizdan foydalanib turinglar. Foydalanmay qo'ydingizlar. Mana Bappe. Mana bu yerda xavfli harakat, bu yerda nimani chiqargandik, lekin Champions Ronaldo bizni darvozamizni ishg'ol qilyapti. Birinchi taymda 10-daqiqadayoq 2 ta gol bo'ldi. O'zi 1-1. Mana bu yerda ofsayd bo'lib qoldi. Bu akamiz juda kuchli o'ynar ekan. Ronaldo orqaga qaytib, mana bu o'yinni qaranglar. Imonov akamizni shunaqa o'yinini men bilaman. Videolarda ham ko'rganman. O'yini shunaqa. Endi bu harakatni boshqa takrorlamaslikka harakat qilaman va yana qanotdan qanotga berayotgandik. Shu yerda Saliba turgan ekan. Saliba olib qo'ydi bizdan. Yana qanotga juda beryapti. Neymarga tushdi va ofsayd. Neymar juda ajoyib gol urgan edi. Buni nishonlayotgan ham edi, lekin ofsayd bo'lib qoldi. Bappe yaxshi, Van Dijk lekin olib qo'ydi bu yerda. Zio Hernandez Bappega ochirib berdi. Vinicius oldirib qo'ydi. Teo yana olib ketdi va Bappega pas bermoqchi edik. Champions Modric bizdan olib qo'ydi. Modric juda kuchli qo'riqlayapti yarim himoyani. Imonov akamizda. Bappe yana hujumga ketyapti. Viniciusni lekin Van Dijklardan o'tishi qiyin. Valverde bilan zarba. Xato ketdi. Ozgina Valverde bilan juda chiroyli zarba berayotgandik. Mayli, Messi 99 Messi bor ekan. Imonov akamizda Hernandez, Kellini, Modric, Neymar. Neymardan juda ajoyib zarba. Birinchi taym tamom bo'lay deb qoldi. Hisob 2-1. Imonov akamizning foydasiga. Futbolchilarimiz charchamagan, o'zgartirish kiritishni hojati yo'q. Kiritishni hojati yo'q. Ozgina shamollab qolganman. Neymarga kelyapti to'p. Neymardan chiroyli assist. Ronaldo bilan ajoyib gol. Juda ajoyib gollar urib ketyapti bizning darvozamizga. Champions Ronaldo, Valverde, Messi, Kellini, Van Dijk. Bappega berayotganda yana Modric olib qo'ydi. Modric juda olib qo'yapti. Haaland bilan zarba. Hozir yangilik kiritib olamiz. Imonov akamiz ham yangilik kirityapti. Kuchli gigantlarni tushiryapman. Men bularning o'rniga
Vinisius o'rniga lekin gigant bo'lmasa ham o'zimizni o'zbek yigit Eldor Shomurodovni tushirdim. Kechagina Toni Adamsni olgandim, shuni ham tushirib ko'ramiz. Eminov akamizning o'zgarishlari yaxshi, menda ham o'zgarishlar yaxshi desa ham bo'ladi. Toni Adams Haaland o'tib keta olmadi Van Daykdan. Virjil van Dayk juda kuchli, shuning uchun o'tib keta olmaydi bundan. Saliba ham, Bastoni ham Dalasani eng kuchli. Voy! Harry Kane bilan qanaqa o'yin o'ynayapti akamiz. Dalas Ismoilovni turnirida qatnashayotgan bo'lsa, Eminov akamiz olib qo'yishi ham mumkin. Mana bu yerda Eldor Shomurodov yeta olmadi. Haaland yoki Mbappe bo'lganda yetib olardi shunga. Eldor Shomurodovning tezligi ham past, tezlanishi ham past, shuning uchun yeta olmayapti. Hech qisi yo'q. Hisob juda kattalashib ketdi jigarlar. Champions Messi bilan uryapti endi. Hisob juda kattalashib ketyapti. Kommentariyada negativ yozish shart emas, lekin bunga akamizning tajribasi juda katta. Men hali boshlaganimga 3-4 oy bo'ldi, Dalasini boshlaganimga, YouTube'ni boshlaganimga. Shuning uchun aybga buyurmaysizlar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Yangi videolar chiqishiga motivatsiya bo'ladi. Bu yerda Alissondan juda yaxshi fint bo'ldi. Harry Kane Messiga tepadan ko'tarib berdi. Messi Alisson yaxshi Messining zarbasini qaytarib qoldi va qo'l bilan Mbappega ham Haalandga ham berayotganda ololmay qoldi. Voy, mana buni qaranglar. Champions Messi ham bor ekan, Champions Ronaldo ham bor ekan akamizda. Buni pulga sotib oladi, o'zini akkauntiga ayamasdan sotib oldi akamizga qoyil. Offside bo'lib qoldi, bu yerda gol ham bo'lmas edi. Haaland bilan o'yinimiz ham tamom bo'lishiga 1 daqiqami qoldi, 1 soniya. Bilos 2 qo'shib berdi, Messi o'ta olmadi bizni himoyamizdan va o'yinimiz tamom bo'ldi. Qo'l berishib qo'yamiz va o'yinimiz juda ajoyib yakunlandi jigarlar. Sizlar obuna bo'lib tursangiz, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, 10 mingta bo'lganimizdan keyin Eminov akamiz o'zini kanaliga video chiqaradi men bilan o'ynab. Yangi yilgacha 10 mingta bo'lsak, men sizlarga bitta akkauntni sovg'a qilib yuboraman jigarlar. Eminov akamiz o'zi aytdi, YouTube kanalingizga videoni qo'yasizmi desam, mana bunday javob berdi. Rahmat sizga kattakon. Yo'q, men hozir video qo'ymayman o'zim shaxsan. Men o'zim hali YouTube'ga qo'ymayman. Xudo xolasa bir hozir podpischigingiz biroz kamroqda sizni. Bir ko'proq podpischik bo'lsin, sal bundoq dili ichida tanisin sizni. Hozir taniydiganlar bor, kam. Agar bir 10 mingta obunachi chiqing, xudo xolasa siz bilan videorolik olib albatta YouTube'ga joylayman albatta, xudo xolasa. Jigarlar, shu gaplarni eshitib obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Yangi yilgacha 10 mingta bo'lsak, juda ko'p akkauntlarni sizlarga sovg'a qilib yuboraman. Barchasi full akkauntlar bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.